Asıklayım hakikaten. Jaloliddin, ertangi muhim o'yin oldidan qanaqa fikrdasiz? Avvalambor assalomu alaykum. Birinchi o'yin o'tkazib oldik, Gankun bilan. O'ylaganimizdek o'sha ishonchli g'alabaga erishdik. Undan tashqari yaxshi imkoniyatlarimiz bo'ldi. Shu imkoniyatlardan sal foydalana olmadik. Xudo xolasa bu o'yinda ko'proq shu muxlislarni xursand qilib, ishonchli g'alabaga qo'lga kiritib va keyingi bosqichni oldinga hal qilib qo'yish niyatidamiz. Bola hamma bunga tayyor. Gankundagi maydon haqida ko'p gapirildi. Futbolchi sifatida o'sha o'ynagan futbolchi sifatida nima deyapsiz? Endi undan ham yomon poylarda o'ynaganmiz. To'g'ri poylarni hozir etib etsa bo'ladi, lekin undan ham yomon maydonlarda o'ynab katta bo'lganmiz. Shunday olib qarasa, lekin hattoki o'sha maydonda ham g'alaba qozondik, bundan xursandmiz. Daje necha o'ynab, qanaqadir mag'lubiyat daje xayolimizga ham kelmagandi, chunki o'sha predigrova ham o'shitda qildik. Bilmadik, shu shunaqa maydon bo'ladi bizga qarshi, chunki o'sha kichkina maydon berib qo'yishdi. Men deganda baribir bilamiz, shu Gankun terma jamoasi va boshqa terma jamoalar bizdan baribir cho'chiydi. Ertaga Katanes bo'lmasligi futbolchilarga qanchalik ta'sir qiladi? Endi hamma futbolchilar professional. O'shandan kelib chiqib aytamanki, hamma 100% tayyorlanadi. Undan tashqari, shu bolalar bilan gaplashib oldik, shu qanaqadir 1 gram ham rastavitsa qilmasligini va xudo xolasa ertaga o'zimizning uyimizdan muxlislarni oldida anchadan beri o'ynamadik menimcha. O'shandan keyin tim bo'la hozir uyimizda va muxlislarni xursand qilishimiz kerak. Trener yo'qligini ham bildirmasdan turib va uni ham shu uyida tinchgina o'tirishiga bir yaxshi atmosfera yaratib berishimiz kerak deb o'ylayman. Turli xabarlar chiqdi, Istiqloldagi muammolar bartaraf bo'ldimi? Istiqlolda menda muammo yo'q. Mashg'ulotga chiqmadim. Ha, bir kun mashg'ulotga chiqmadim, chunki dam so'ragandim. Dam berishdi, keyin o'sha Istiqlolni boshqa qanaqadir nimalari, shunaqa qanaqadir informatsiya chiqarib olishdi, lekin Istiqlolda chiqqan muammo yo'q, hammasi yaxshi. Uy berish, mashina berish, u narsa. Ya, hammasi yaxshi, hamma joyida. Gankun terma jamoasini agar ertaga mag'lub etsa, avtomatik tarzda keyingi bosqichga chiqamiz. Va keyingi bosqichga chiqish faqat birinchi yoki ikkinchi o'rin bo'yicha savol qoladi. Eron chempionatida o'ynayapsiz. Eron terma jamoasini safarda yozda mag'lub etish qanchalik real? Eron terma jamoasi, Eron jamoadoshlaringiz, Eron terma jamoasi a'zolari. Hozir terma jamoadagi bolalar bilan gaplashganimda, Eronni terma jamoasidagi bolalar bilan ularni yosharish ketyapti. Ha, ularni yosharish ham hozir ularni o'zi aytib o'tdiki, menga bitta bolalar bilan gaplashdim, o'sha paytda O'zbekiston terma jamoasi juda ham kuchli edi. Hozir bizdan shu aytib o'tganimdagi hamma qo'rqadi O'zbekistonni. Shuning uchun men o'ylaymanki, hozir har bitta terma jamoa bilan o'yna olamiz bemalol, hech qanaqa qo'rqish yo'q, cho'chish yo'q. Nabarot hozir bizdan ko'pchilik cho'chiydi. O'sha nima deydi o'sha? Xudo xolasi ko'proq penaltilarda, ko'proq ustimizda ishlaymiz. Qolgan tarafdan muammo yo'q.